Dunyoda 7 yoshli bola nimaga 50 kiloli bir qop unni ko'tara olmayotganini ko'rib turib, qanday qilib deyishi mumkin bo'lgan odam bu amakisi bo'ladi, bilasizlar? Mana kun zo'r o'tayotganman, maza qilib o'tirsangiz, dadingiz uzada telefondan gaplashayotganini eshitib turib, gaplashib turib, "Ha, bo'p, tog' jo'nataveraman" deydi-yu, Asida уже yurak orqaga qarab tortib, yo boshqa viloyatga borib kelish kerak, 2 litrli bank olib kelish uchun, yo amakini uyi. O'zi chaqirsa yomon chaqiradi. Telefon qilib turib, "Jiyan, bu ertaga qo'y so'yatuvdi, go'shtini olib ketishing kerak edi. Ke bir 5 minutga kelib ketgan" deydi. Mana shu bo'pti deb borasiz, mana mahallasiga burilib turib, eshigini tagida 2 kamat shag'al ko'rasiz-ku, asha yerda o'zida yurak orqaga tortadi. U qaytib ketishda ilojisi yo'q-da. Borsiz, eshik tagida уже bitta arava bilan lapatgan ushlab, "Jiyan, ko'rmaysanmi? Qara, shag'al kelib qopti-da, bugungilikka kaykirasiz." Bilmayman, bugunga to'g'ri kelib qolganini qaragin deydi. Qarang-a deyman-da, shu bugunga to'g'ri kelib, o'g'lingiz ham repetitorga ketib qolgan. Aniq bilaman. Xotiningizni ham jo'natib yuborgansiz. Hozir abidga badringman, sovuq choy yeb o'tiraman men.